30-iyulguni koronavirus pandemiyasi davrida ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni imzolangani haqida xabar bergan edik. Mazkur farmon mazmun mohiyatini tushuntirish maqsadida bandlik va mehnat munosabatlari, iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish, moliya vazirliklari vakillari hamda ommaviy axborot vositasi vakillari ishtirokida onlayn muloqot tashkil qilindi va unda bir qator muhim nuqtalarga to'xtalib o'tildi. Ma'lum bo'lganidek, davlatimiz rahbarining farmoniga binoan pandemiya sharoitida moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalar ro'yxati yoki temir daftarga kiritilgan va a'zolari 1,700,000 nafardan ortiq bo'lgan 400,000dan ko'proq oilalarga respublika byudjetidan bir martalik moddiy yordam puli beriladi. Bugungi kungacha mana shu ro'yxatga kirgan aholimizni 200,000dan ortiqrog'i oilaviy tadbirkorlik, o'zini o'zi band qilish, investitsiya loyihalari yoki qishloq xo'jalik ishlariga jalb qilish, jamoat ishlariga jalb qilish orqali ularni bir daromad bilan ta'minlash choralari ko'rildi. Bu degani hali bular temir daftardan chiqib ketdi degani emas, chunki ular hali bir maromda daromad topishni boshlashgani yo'q. Shu ma'noda mana bu bugungi qabul qilingan farmon hozirgi karantin sharoitida o'ylaymanki juda ham tarixiy qaror bo'ldi. Ayniqsa mana shu bugun o'z daromadiga ega bo'lmagan aholi qatlamlarimizga moddiy tomondan juda ham bir yaxshi qo'llab-quvvatlash bo'ldi deb o'ylaymiz. Mana shu e'tiborli tomoni birinchi navbatda shu 400 mingdan ortiq oilada yashaydigan 1.7 million aholimizni, mana shu temir daftariga kiritgan aholimizni har biriga bir oyga yetadigan bir biz hisob-kitob qilib chiqdik. 14 turdagi oziq-ovqat mahsulotidan kelib chiqib, bir kishiga 220 ming so'mdan o'rtacha 4-5 kishilik oilaga 1 million 100 ming so'mdan naqd pul shaklida moddiy yordam ko'rsatiladigan bo'ldi. Xo'sh, mazkur yordamning o'z manzili tomon to'liq va to'g'ri yetib borishi qanday ta'minlanadi? Oziq-ovqat to'plami yoki dori-darmon shaklida yetkazib berilayotganda hamma joyda ham birdek bir sifat bilan, bir vijdon bilan yondash holatlarda ayrim kamchiliklar uchraganligi uchun shunday topshiriq bo'ldiki, buni viloyat darajasida pullari, demak, moliyalashtirilgandan keyin shu pullarni viloyatda 4 ta sektor rahbari, viloyat hokimi, viloyat prokurori, viloyat ichki ishlar boshlig'i, viloyat soliq boshqarmasining boshlig'i 4 tasi o'zini ro'yxatlari asosida naqd pulni bankdan olib, o'zlari rahbarliklarida, demak, tumandagi o'zlarini vertikallari bo'yicha sektor rahbarlariga topshirishadi va o'zlari ham bu jarayonda ishtirok etishadi. Ya'ni biz qandaydir boshqa bir algi bir qaysidir idorani bir kichik kassiriga yoki kichik bir iqtisodchisiga ishonganimiz yo'q. Davlatni vakolatli odamlariga ishonib topshirildi bu naqd pullar. Va eng asosiysi buning uchun hisobdorlik va uni natijasi bo'yicha axborot berish ham aynan mana shu 4 ta sektor rahbari, viloyat hokimini iqtisodiyotga mas'ul bo'lgan birinchi o'rinbosarlarining mas'ulliklarida amalga oshiriladigan bo'ldi.